Assalomu alaykum. Ombudsman nomiga 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, xorijiy davlat fuqarolari va ombudsmanlari. Fuqaroligi bo'lmagan shaxslar jamoat tashkilotlari va boshqa yuridik shaxslardan jami 18738 ta murojaat kelib tushdi. Qayd etish lozimki, ombudsman faoliyatini tartibga soluvchi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili. Ombudsman to'g'risidagi qonunning 10-moddasida vakil O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, mamlakat hududidagi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning o'z huquqlari hamda erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini buzayotgan tashkilotlar va mansabdor shaxslarning harakatlari yoxud harakatsizligi ustidan bergan shikoyatlarni ko'rib chiqishi va o'z tekshiruvini o'tkazish huquqiga ega ekanligi belgilangan. Fuqarolar o'rtasidagi ziddiyatli va nizoli masalalarni ko'rib chiqish ombudsman vakolatiga kirmaydi. Shuningdek, mazkur moddada vakil sud va tergov organlarining vakolat doirasiga kiradigan masalalardan ko'rib chiqmasligi alohida belgilangan. Yuqoridagilardan kelib chiqib, hisobot davrida ombudsman tomonidan parlament nazorati subyekti sifatida 11257 ta murojaat o'z ish yurituviga olingan. Ombudsman tomonidan davlat organlari va tashkilotlari va sudlarga fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash yuzasidan 14 ta taqdimnoma, 36 ta xulosa va 44 ta da'vo arizalari kiritilgan. Ombudsman tomonidan kiritilgan taqdimnomalar vazirlik va idoralarning kengaytirilgan majlislarida muhokama qilinib, jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash hamda ijro intizomi talablarini buzgan va o'z faoliyatida mas'uliyatsizlikka yo'l qo'ygan 82 nafar xodimga nisbatan hayfsan, 9 nafar xodimga nisbatan jarima intizomiy jazo chorasi qo'llanilgan bo'lsa, 9 nafar xodim, 8 nafar xodim egallab turgan vazifasidan ozod etilgan. Qayd etish lozimki, umumiy hisobda ombudsmanning 2021-yildagi ta'sir choralarini qo'llashi va ularning samaradorligi 2020-yilga nisbatan 2.4 barobarga oshgan. 2021-yilda ombudsman qonunda belgilangan vakolatidan foydalanib, jismoniy shaxslarning mulk huquqlari kafolatlari masalasida ilk marotaba O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudiga ko'rib chiqish uchun bitta masala kiritdi. Shuningdek, ombudsman xodimlari sudlarda kuzatuvchi sifatida 108 marotaba ishtirok etishdi. Bu ko'rsatkich 2020-yilda 32 marotabani tashkil etgan edi. Inson huquqlari bo'yicha vakilga yuborilgan shaxsiy huquqlar va erkinliklarga oid murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida 21 ta jinoiy va ma'muriy va 9 ta intizomiy ish qo'zg'atildi. Murojaat qiluvchilar ustidan jinoyat ish qo'zg'atishni rad etish to'g'risidagi 29 ta qaror bekor qilindi. Mas'ul mansabdor shaxslarning harakatlariga huquqiy baho berish uchun 25 ta tekshiruv o'tkazildi. Ombudsman murojaatidan so'ng sud qarorlariga nisbatan prokuratura organlari orqali 6 ta protest kiritildi. Sudlarga 442 million so'mlik mehnat haqqini undirishga qaratilgan 43 ta da'vo arizasi kiritildi. 62 nafar fuqaroga 787.8 million so'mlik mehnat haqqi to'lanishi ta'minlandi. 10 nafar fuqaro ishga tiklandi. 5 nafar fuqaroga ish joyida mehnat qobiliyatini yo'qotganligi uchun solig'iga yetkazilgan 9.2 million so'mlik zarar undirildi. Fuqarolarga 148 million so'mlik kreditlarni rasmiylashtirishda ko'maklashildi. Shuningdek, murojaatchilar foydasiga sud qarorlarida belgilangan 210.8 million so'mlik zarar undirildi. Davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer uchastkalarining olib qo'yilishi munosabati bilan 14 ta fuqaroga uy-joy ajratildi. Tadbirkorlarga 145 million so'mlik ortiqcha to'langan soliq to'lovlarini qaytarib berishda ko'mak berildi. Bugungi brifingda vaqt nuqtai nazaridan ombudsmanning murojaatlar bilan ishlash bo'yicha faoliyatining eng asosiy jihatlarigagina to'xtaldik. Siz inson huquqlari bo'yicha ombudsmanning 2021-yildagi hisobotining to'liq matni bilan ombudsman.uz rasmiy veb-sayti orqali tanishishingiz mumkin. Bizda hozircha shular. Xayr, salomat bo'ling.